mana bu xabarni hozirgina oldik bugun shuningdek oz o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev xalqaro innoprom sanoat ko'rgazmasida ishtirok etish uchun toshkent shahrida bo'lib turgan rossiya federatsiyasi sanoat va savdo vaziri denis manturov boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi uchrashuvda keng ko'lamli amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish o'zbekiston va rossiya o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashning dolzarb masalalari muhokama qilindi suhbat chog'ida biznes va hududlar jasidagi ko'p qirrali sheriklikni mustahkamlash iqtisodiyotning turli tarmoqlaridagi hamkorlikni kengaytirish va yangi loyihalarni ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi